Boshqatdan baraka qilib qo'yinglar, olganga sotganga. Alloh barakasini bersin. Rozi bo'ling. Bor baraka, akalar. Obuna bo'linglar, bor barakaga, akalar. Mana Ehsonga 4 900 mingga berdi. Akalar, nomerini qo'yib ketganmiz, aloqaga chiqaverasizlar. Yo'q, bular yo'q. Assalomu alaykum, qadrli YouTube kuzatuvchilar, chorva ishqibozlari, jigarlarim. Bugungi manzilimiz Andijon viloyati Ulug'nor tumani Ulug'nor chorva bozoridamiz. Jahon bozori. Jigarlar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, bittadan like turib qo'yinglar. Ekranlaringda obuna yoki подписаться degan yozuv chiqadi. Obuna bo'lib qo'ysalar, xudo xohlasa, biz kiritib borayotgan videolar SMS tariqasida muntazam ravishda borib turadi. Birinchilardan bo'lib kuzatishlaring mumkin bo'ladi, akalar. Bugungi Qurbon hayit yaqin, hammalaringni kirib kelayotgan Qurbon hayit bayramlarini tabriklayman, akalar. Qo'chqorlar, qo'ylar narxi bilan bugun tanishtirib o'tamiz, akalar. Ungacha sizlar ekrandan uzoqlashmasdan bittadan like urib tomosha qilishni boshlaylar, akalar. Biz boshlaymiz, akalar. Baraka bo'lyapti. Barakalar boshlandi, akalar, mana savdo bo'lyapti. Qodir, Qodir ekan u. Kerak Tursunbek aka o'g'li omonat. Qaysi biri baho bo'lyapti? Yo'q buni ichida. Savdo bo'lyapti. 360 ming ekan. 125 ming 360 ming. Siz hamma yo'g'ini hisoblayapsiz-da, 140 ming. Necha pul beryapsiz aka? 50 ming so'm. 6 million 600 ming. 6 million 600 ming beryapti qo'ylar. Nechta qo'chqoringiz bor, aka? Nechta qo'chqoringiz bor? Bilmadim akalarni kimligini. Baraka bo'lyapti. Baraka. Mana shu savdo bo'lyaptimi, hoji aka? Hammasi necha puldan beryapsiz? To'rttasi 27 million. Shunaqami? Ha, 20 million 700 ming to'rttasi, akalar. Qo'chqorlar. To'rttasi. Men anavi birov men qo'y olaman. Bitta, ikkita, Qo'shsam to'rtta. ketib yuborgancha asabim buzildida. 500 qo'shsam ketib yuboryapti. Xo'p, hozir o'zim olaman dedim. Hammasi qo'chqormi? Baraka ko'raylik endi. Baraka ko'raylik, baraka. Bittasi sotib yuboribdi hozir. Ana 21ga. Xursandmisiz? Xursandmisiz? 20 million 800 ming. 20 million 800 21 bo'lsa 20 million 800 ming to'rttasi. Savdo Ulug'bek savdo qilyapti. 4 million 950 mingdan so'rayapti. O'zi tursa sotib ketishimiz. 21 yarimgacha. 21. Qo'l hammasini. Beshga beraman. Beshga beraman. Bering. Bo'ldimi? Bo'ldi. Ash necha pul bo'ldi? To'xta, 11ga qoladi. 5 million 700 ming so'm. 700. Bering, baraka ko'raylik endi. 5 million 700. Hamma joyda baraka. Baraka hamma joyda, aka. Hayvon so'rasang, boshqa joydan 1 million chiqarib olaman shu 100 mingini. Bo'ldi. Shunga kel mana. Ular joniga bo'lmaydi dedi. Barakalar bo'ladi. O'z o'zimizga. Men qara deganiga bermagan. Baraka bo'lyapti. Bag'da ham baraka bo'lyapti. Hamma joyda baraka bo'lyapti. Juda chiroyli. Bozor kichkina bo'lgani bilan chiroyli bo'lyapti. Jigarlar, kelishlarini taklif qilaman. Ulug'norda. Bitta gapiraman, ketaman, gap eshitdim. Yo'q, ketaman. To'rtta qo'chqor. Bering, bering. Muzaffar, 21 million beraman. Sotmadan. Muzaffar, ketaman, yo'q, to'g'ri. To'rttasi 21 millionga chiqdi. Jiyanlar ham kelibdi. To'raxon. Hali ham berardim. O, To'raxon. Yigit deganda berardim. Berardim. Hozir bering. Deganlar. To'raxonni taniganlar layk bosib bosib suvda bo'lyapti. Mana shu barakani olaylik a. Ho, barakani olaylik, qalaysizlar? Baraka bo'lyapti. Deganlar bormisizlar, qalaysizlar? Ko'tini yengil qiling, to'xtang. Muzaffar, ko'tini yengil qiling. Bering. Muzaffar. Olib ket. Akalar, Ketaman, olmayman. Ha, ket. Sanaqa mana shu. Baraka va xursandchilik. Eng aylar bor 20 turib ketdi qo'ylar. Men aytganim. Bering. Behzodda anavi sotildimi qo'lingizda? Suvda bo'lyapti. Shu to'rttasi. To'rttasi 21 million qilyapti. To'rttasini 21 million. Qo'chqorlar chiroyli ekan. Tushadi, tushadi, tushadi. To'raxon aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Ana hamma yoqda baraka bo'lyapti akalar. Men ijtimoiy qilmasligi qurbon aka. To'raxon aka, mana bu aytaveradimi? Bularni yaxshi bundan mollar tushirishadi. Qo'ldan chiqqani, ha? Qancha butun bo'lsa tushirishadi. Savdolar qaranglar akalar. Kelinglar, taklif qilamiz bozorga. Bozorni rivojlantiraylik, kelinglar akalar. Ulug'nor tumanida, Andijon viloyati Ulug'nor tumani Ulug'nor chorva bozorida biz akalar. Ko'pchilik kelmaydi, ko'p hamkasblar aka kelmaydi. Bari tortib turing, o'tib oling. Aytgan 200 ming kam bo'lyapti. 200 ming so'm. Aytgan Bering. Bering deyapman, baraka xursand. Bering, bering endi bitta baraka ko'raylik, qo'lingiz bo'shaydi. Ey! Bor, 50 mingdan xursandmiz. bor bar. Qarang, bitta narsani aytaymi. O'shanga men sotay. O'shanga men sotay. Baraka ko'raylik. Baraka ko'raylik akalar. Ketdi endi ag'da baraka bo'ladi. 5 million 700 ming bo'ladi shu qo'chqorlar. Bo'ldimi? Savdo bo'lyapti, baraka. Ya oz qoldi. Necha pul narx aytyapsiz o'zi? Necha pul narx aytyapsiz? 7 million kami bor. 5,5 million beryapsiz. 5 million 700 ming. 5 million 700 ming. Ha, o'zi pishib qol edibda. 57. Ma'qul kelsa bering aka. To'g'rimi aka? Ma'qul kelsa bering. Yaxshi baho beribdi. Bozorga qarab sotaverasiz. Yaxshi qo'chqor ekan mana. Zo'r boqib qo'chqor. Ozmas bilan bitadimi yo bitmaydimi? Xo'p akalar. Qo'chqorni necha pul narx aytyapsiz aka? Qo'chqorni 11 deyapmiz aka. 11 million kam bozor necha pul qildi? 8 o'tib qoldi. 8 milliondan o'tdi, ha? So'rashyapti. Yana bormi uyda? Yana bormi? Uyda bormi yo sotiladi yoni? Yo'q, sotiladi yoni uyda yo'q, boshi. Bitta ekan. Nomer qo'yamizmi, qo'ymaymizmi YouTube'ga? Ha, yo'q, nomer. Sotilib ketadi. Bitta sotilib ketadi. Hamma joyda savdo bo'lyapti. 57 ga bermaydi. Jigarlar 57 million. 5 million yo'li bormi, yo'qmi buni? Aka, gapni eshitib turing, mana qo'y o'ylanadigan qo'ymas, dangali gap. Mana uni bir aka olishgan qiziqyapman qo'limizdan aka. Ha. 58 bering, bersa berdi, bermasa. Bering 58. Nima deysiz? 58. Qani kim? Berasizmi aka olaymi? Bor buni agar 58 bering. Bersa yo'q, bersa qolaversin. 700 ming so'm qo'yib bersam, Bering. rozimisiz? Bering 58 bering. Siz sota olmaysiz qo'ydi aka. Yaxshi. 5 million 8. 6 million bu. 58 bering. Yaxshi baho bo'ldi unda. Zo'r narx. Hali siz ham Shitchangiz qancha aka menga shuni ayting ochig'ini. Shitchangiz ayting. Ketaman. O'g'riga sog'lom o'zi yo'q. Chichang'ida aka 300 ming, 400 mingdan to'lmayapti. Bunchaga oling deya olasizmi? Deyinchi ayting. Yo'q, yana chicha bor deyapti-da, 400 ming, 500 ming pul qo'shib. Necha pul? 200 ming kam 6 million. 200 ming kam 6 million bo'lgan. Xo'p, jigarlar, bozor avjida. Bozor avjida. Berdingiz? 47 beradi. 47 4 million 700 ming beryapti ekan. Jigarimiz Onavat qo'yi. Bozor necha pul berdi? Qo'sh qo'shiladi. Qarang, qashqa pashasi bor. Shuni qo'lda. Bermaganini Chiqaringiz yo'q. Chiqaringiz yo'q. Mana chiqarmang. Mani ham chiqarmang. bermaganini Nimaga? O'chirmayman. O'chirmayman. Zakonni qo'chqor aka. Bermagan so'rasa beradi. Zikr yo'q, zikr yo'q. Ey Hamidullo aka. Hamidullo aka. Ey Hamidullo aka. Bermaganingizga berasizmi? Yo'q, yo'q. Yo'q ham desam berasiz. Aka. Aka to'shini ushlang aka, buni to'shini ushlang aka. Nima, Siz chiqqaningiz yo'q. Siz ilashib qolgan bo'lishingiz mumkin, atay chiqqaningiz yo'q. Chiqarmayman. U 7 deyapti. 4 million 800 ming. Ana. Kesib olaymi? Ziyon yetkazib. Olasiz, junini o'zini olasiz. Ha, boriga beryapsiz, yo'q bo'lsa Kelana qo'chqorlar. Kattasi kichkinasi bor. Sizdanmi aka? Sizdanmi Oston? Qani? Ha, futbolkada savdo bo'lyapti. Savdo bo'lyapti. Bor aka. Bor aka, savdo bo'lyapti. Hammasini savdo qilyaptimi? Yo'q, qashqani savdo qilyapti. Ha. Ko'p pul berdi. Qaysi biri sotildi, hoji aka? Mana. Ha, bu mana sotildi. Necha pulga ketdi bu? Necha pulga oldi? 5 million 900 ming. O'ziga oldim. O'zini ham rasmga oling. Akanimi? Oling, oling. Siz odam aytganini qiling. Xo'p. Ikkovini oling, Hasan. O'xsharkansiz. O'xsharkan haqiqatdan akalar. 5 gram bor aka. Aka, 5 million rozimisiz? Bor baraka. Bor baraka. Bor barakaga obuna bo'linglar. Mana akalar. Sotildi. Buyurib nasib qilsin. Ehsongami bu? Mana. Ash polvon. Polvonimizga. Qarab qo'ying, polvon. Lak bosinglar deb qo'ying. Bor barakada chiqasizlar. Hammaga Alloh barakasini bersin. Sog' bo'ling, rahmat. Ha? Bozor zo'r bo'lyapti. Bozor zo'r bo'lyapti. Nariyadagilarni hammasini bilmayman necha puldandir berdi. 46 deyapti ular. 47. Bering endi hoji aka. Mana o'zim aytdim, o'zim. Sadr. Bering endi. Necha puldan so'rashyapti hoji aka? Sizga beraman. Ya endi bu foyda qiladigan foydami? Ey, bering hoji aka, ehsonga bo'lsa. Ushlang qo'lini. Hoji bobo, qo'lini ushlang. Ushlang, bering. Bor ekan nima bo'lsa. Bering aka, ehsonga bo'lsa. 100 ming ag'i, 100 ming bag'i. Aka, necha puldan necha pulgacha qo'yingiz bor? 6 milliondan 4 milliongacha bor. 4 milliondan 6 milliongacha qo'yingiz bor. Ehson bop hammasi. Hammasi ehson. Ehson bop. Telefon nomeri aytamizmi aka? 93lar. 93lik 483 483 0709. Akalar, musofirda bo'lsalaring aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab dastlabkasini qilib beradi, chiroyli qilib kelishtirib. 5 ga berdim aka, labs qildim 5 millionga olib ketdim mana, baylov. Ong baylov, mana shu kattasi. Semizini beryapman-da aka sizga. Yomon bo'lsa olib qo'yadi. 5 48 ga aka puli bo'sh edi, yo'q desa men beraman, labs qildim. Ya o'zi 47 deyapsiz, o'sha 48 ming puli bo'lib qolsa ehsonga deganim uchun deyapman, ehsonga yetkazsa ham. Yo'q, endi Ey Hoji bobo. Ey Hoji bobo. Xo'sh. Ya 48 ga ber shuni. Ey usta. 5 ga olib ketaman. Shundoq mashina chiqarib olib sotildi bu. Necha pulga ketdi? 5 millionga. Oyog'imni olib, ezib olaman. 5 millionga to'sha pop to'sha. Mana qaranglar jiyanlar. ham chiqarib. YouTube'ga 5 millionga ketibdi. Olib chiqdi hozir. Qaysi birini? Qaysi birini? Qaysi birini 5 deyapti? 5gacha qimmat. Qancha ketdi? 5 millionga. Dallanglasizlar. Bular ancha farqi bor-ku. Mana berding o'sha pulga. Ha? Ha, shu pulga oling narigini. Bizga ham o'rtacha bo'ladi. Kattasi. Men uni olmaysiz deb aytib qo'ydim 5 ga ham o'zi lozim aka 5 million bor o'zi yaxshi 5 million. Ya mana lozim deyapman gap. Bitta narsa odam. Hop gap aka 5 millionga rozimisiz? Siz monchaga deysiz, Qo'radalik nima ko'rindi? Ha, bu.